Salom, BBC Özbekning Afg'oniston uchun maxsus barnomasining yangi shakldagi ilk ko'rsatuviga xush kelibsiz. BBC yangiliklarini men Luiza Iskandariy taqdim etaman. Tolibon Amerika bilan Dohada muzokaralarni rasman boshlaganini ma'lum qilishgan. Biroq tinchlikka erishish uchun Afg'on hukumati to'liq otash kesinni talab qilmoqda. Bu jarayon haqida kuzatuvchilar fikrlari qanday? Menimcha bu Amerika bilan tavfiq qilgandan keda toliblar o'z Afg'onistonda mardim xalqi bilan tavfiq qilsa nihoyatda yaxshi bo'lib qolardi. Afg'oniston va O'zbekiston o'zaro tijoriy hamkorlik ko'lamini kengaytirishni istaydilar. Afg'on tijorlari uchun O'zbekistonda ishlash sharoiti qanchalik qulay? Hayraton ko'prigidan maxsus guzorish. Toliblar va Amerika namoyandalari o'rtasida Doha muzokaralarining navbatdagi davrasi boshlangan. Toliblar o'zaro kelishuvga erishish jarayonida zo'ravonliklar qamrovini kamaytirishni pishnihod qilganlar va Amerika buni qabul qilgan. O'z navbatida bu 18 yillik urushga chek qo'yish yo'lidagi muhim bosqich sifatida ko'rilmoqda. Toliblar uchun mamlakatdan 13 ming Amerika askarining chiqarilishi oldidan otashkesinga rozi bo'lish hayot-mamot masalasidir. Chunki ular uchun hujumlar bosimni davom ettirishning muhim usuli. Amerikaliklar bilan tinchlik bitimi imzolansa, kelgusi qadam toliblar shu vaqtgacha muzokara olib borishdan bosh tortib kelgan Afg'oniston hukumati bilan muloqotga kirishishlari kerak bo'ladi. Afg'on hukumati muzokaralarni boshlashdan avval to'liq otashkesini talab qilib kelmoqda. Afg'oniston jamhur raisi so'zchisi Sidiq Sidiqiyga ko'ra, toliblarning amerikaliklar bilan erishajak har qanday bitimi to'liq otashkesini o'z ichiga olishi lozim, chunki bu afg'on xalqining talabidir. Doha muzokaralari haqida bu jarayonni kuzatib borayotgan faol Najlo Jur'at bilan suhbat. Menimcha, to'g'ri, Afg'onistonda sarkardalari yo davlat boshliqlari bir yaxshi tavfiqqa erishish uchun o'ylashlari kerak, chunki bizga manofi milliy muhim. Toliblarga adam e'timodimiz dalili buki, ular har paytda so'z yuritdilar, aytdilar, ammo anjom bermadilar. Va buki, ba'd az bu muzokara Amerika bilan bunaqa so'zga chiqqani uchun men o'ylaymanki, davlat bo'yat bularga bir dafa fursat berishi kerak. Nega Taliban otish kesimini qabul qilmayapti? Afg'oniston davlati bor-bor ta'kidlayaptiki, otish kesim bo'lsa deyapti. Bu nima sabab qabul qilmayapti Taliban guruhi? Menimcha, davlat otashmas peshnod qilgandan bir necha vaqt ilgari bir necha kunda otashmas e'lon qilgan ediki, uni natijasi bir juz chand aksi selfi bizaga hech nima kelmadi. Agar bu bor ham shunda bo'lsa, menimcha hech bir natija olmay qolamiz. Betar shuki, aholiga tavfiqga yetib, nazar bir muomila siyosiy taqiq ikki kishvarni qaddiga masalan bor bu Amerika, Afg'oniston va toliblar o'rtasiga. Menimcha bu Amerika bilan tavfiq qilgandan keda toliblar o'z Afg'onistonda mardim xalqi bilan tavfiq qilsa nihoyatda yaxshi bo'lib qolardi. O'shanchun o'ylashim bunga qaraydiki, biz bir paytda tajriba qilgan biz otish basta juz vahshat va dahshat chordi ichiga va odraslarni bilib undan keyin ko'proq bo'lgandan boshqa hech nima qo'lga ketmaganmiz. Toliblar nima uchun afg'onlar bilan mustaqim to'g'ridan to'g'ri muzokara qilmayapti? Chunki pardani ketgan muammolar bor va bu belgiliki Afg'onistonda vaziyati vahim bo'lgani nuqsi amsiyalarga ham ko'p eshitadi. O'shaning uchun hozir bular bir murada istifoda bo'lib kelgan. Shuncha yillarda hozir ham bularnish murada istifoda qilib keladi. Nega Afg'oniston davlati Tolibonning mana bu zo'ravonlikni kamaytirish peshnodiga rad javob beryaptiki, bu natija bermaydi deyapti. Haqiqatan ham natija bermaydi bu nazaringizdan. Bu gapni fikr qilaman, xeli yillardan beri biz eshitamiz. Men bir javon yosh bo'lganimda, mana 23 yoshimdan beri men shu gaplarni eshitib kelaman. Ammo hech bir natija kirmaganligi dalili buki, toliblar mustaqim Afg'onistonda millatini o'zini taraf bilmaydi. O'shaning uchun Amerika bilan tavfiq qilganga hech bir natijaga erishmaydi. Tabiiyki tojoy harflar, so'zlar vujudi bo'lki, pardani ketiga dodi giriftoy siyosiysi bo'lki, bizlarni ko'zimizdan pinhon. O'shaning uchun esnaymizki, har bir tavfiq, har bir muzokara mustaqim davlat Afg'oniston mardimi, xalq bilan bo'lishi kerak.
Tinchlik jarayoni haqida Mozor Shariflik kuzatuvchi Najlo Jurat bilan suhbat edi. Siz Londondan BBC ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Jamhur rais Tramp Swissdagi jahon iqtisodiy anjumani ochilishidagi nutqida iqtisod rivojlanishini yoqlab, atrof muhit himoyachilarini tanqid qildi. Bir necha soatdan so'ng esa Amerika Senati unga istehzo e'lon qilish mahkamasini boshlaydi. Myanmar hukumati tomonidan tayinlangan maxsus hay'at mamlakat harbiylari Rohingya musulmonlariga qarshi irqiy qirg'inda aybdor emaslar degan xulosaga kelgan, ammo ba'zi askarlar urush jinoyatlariga qo'l urgan bo'lishlari mumkinligi aytilgan. Sri Lanka jamhur raisi mamlakatdagi ichki urush davrida bedarak ketgan 20 ming inson halok bo'lganligini ilk bor tan olgan. Kotabaya Rajapaksa bu haqda Birlashgan Millatlar Tashkiloti namoyandasi bilan poytaxt Kolombodagi uchrashuvda aytgan. O'zbekiston Afg'oniston chegarasiga yaqin joylashgan Termiz shahridagi O'zbek-Afg'on savdo terminali faoliyatini kengaytirmoqda. Bu kabi hamkorlik albatta ikki tomon uchun ham foydali. Afg'oniston tomonida tijoriy aloqalar asosan Hayraton bandargohi va u yerdan o'tuvchi ko'prik orqali amalga oshiriladi. Bu muhim savdo nuqtasining ahamiyati haqida mavzuni hamkasbim Feruz Rahimi davom ettiradi. Bugungi mavzumiz Afg'oniston va O'zbekiston o'rtasida munosabatlar yangi bosqichga ko'tarilgan. Hayraton shaharchasidagi do'stlik ko'prigi Afg'oniston va O'zbekiston orasidagi aloqalarning asosiy nuqtasi hisoblanadi. So'nggi 2 yilda O'zbekiston hukumati Afg'onistonda barqarorlik o'rnatish, qayta qurish va tijoratni rivojlantirish kabi ishlarga o'z hissasini qo'shishga urinmoqda. Ikki mamlakat o'rtasidagi tijorat mezoni 1 milliard dollarga o'sgan. O'nlab afg'on tijorlari ham O'zbekistonda vaziyatning yumshashi ortidan millionlab dollarlik sarmoyalarni u yerga yotqizmoqda. Bugunda kelib yuzlab odamlar dam olish uchun Hayraton va Termiz orasidagi ko'prik orqali O'zbekistonga o'tadi. Xo'p, bu aloqalar Afg'oniston shimoliga qanday ta'sir qoldirmoqda? Men yaqinda Hayraton shaharchasiga safar qilib, ayrim tijorlar bilan suhbatlashdim. 2017 yildan beri ancha qulayliklar kelgan. Oldinlari esa bir hafta 3-4 kishi murojaat qilardi. Hozir esa faqat bir haftaning ichiga 50 kishigacha yetib kelganlar. Viza masalasi ancha qulayliklar O'zbekiston davlati olib kelgan Afg'oniston fuqarolariga. Ancha qulayliklar bor. Bir haftaning ichiga da'vatnomasi kelib, bir haftaning ichiga O'zbekistonga kiradilar. Borib dam olib keladigan yo turli maqsadlarga boradigan insonlarning soni oshganmi? Ancha oshgan. Masalan, 100 kishidan 70% esa-da sayyohlik bo'yicha ketadi. 30% esa-da faqat bog'chilik qilaman deb, moldorchilik qilaman, ziraat. Mana esa hozirda esa afg'onlarimiz banisam quryapti, ancha ishlarni yaxshi ishlarni olib boryapti bu yerda. Bular aytdilarki, tijorat ham ko'paygan, odamlar barbatta u yerga ish qilyaptilar. Siz o'zingiz qanaqa ishlar bilan shug'ullanasiz? Shuni menga aytsangiz birinchi o'rinda. Ancha ishlarni bo'lib ko'rayotibmiz, ziraat ishlarini ko'rayotibmiz, nima gasnisa yo hotel dorlik ishlarini ko'ratibmiz yo o'rdan boshqa iyigilik zodlarni ketirmoq uchun o'sha ishlarni ko'rib oldik, ba'zi ishlarni qilib yotibmiz. Yana ham toza ishlarni ko'ratibmiz. Nima uchun O'zbekistonda hozir juda ham katta qulaychilik bor? Va O'zbekistonda hukumati hozir har qanaqa bizni tarafimizdan bo'lgan mushkulotlarni biz aytsak, ko'p tez vaqtda hal qilib bizga shuni natijasini musbat bermoqda. Buning uchun aloqalarimiz ko'payib bormoqda. Mana siz ugina aytdingizki, siz hatto Turkiyadan qanaqa tijoriy buyumlarni olib kelib, hatto O'zbekistonning ichiga ham ish ochgansiz. Shu jarayon qanchalik oson bo'ldi va qanchalik qiyin bo'ldi? Men o'zim bo'yicha, mana ishlarimga bir janjal kelgani yo'q, ammo boshqalardan eshitamiz, ammo shuni biz hozir ishonchimiz ko'p, tez vaqtda hukumat shu problemlarni bir-bir ko'tarib boryotibdi, ya'ni hal qilib boryotibdi. Bizga eng shu katta aloqaki biz ko'rsatamiz O'zbekistonga ish uchun, eng katta nimasi shuki, davlat bilan ko'p jiddiy hamkor bu davlat O'zbekiston. Mana endi siz hatto Turkiyadan ham borib buyum keltirib O'zbekistonga sotyapsiz. Ana endi shuni Afg'onistonda keltirib, masalan, sotishga qanaqa tashvishlar borki, masalan, sizlar O'zbekistonda borib u yerda ish qilishni afzal ko'rasizlar? Afg'onistonda amniyati bo'yicha tashvish bor, buni sizdan bilasiz. Hozir bizning yuklarimiz keladi, to o'zimizga kelguncha bizdan emaski, yo'lda. To nimamizga kelguncha, gudomimizga kelguncha, afg'onlar gudom deydi, gudomiga kelguncha biz o'zimizdan emas. Ammo O'zbekistonga bizni bunday bir mushkulotimiz yo'q, bunday bir tashvish yo'q, bir nima yo'q, ya'ni
qiyinchilik yo'q. Onun uchun o'rga mana shu yaxshiliklar amniyat. Birinchi bilasizki, dunyoda eng muhim narsa zot amniyat. Amniyat bo'lsa hamma zot bo'ladi. Onun uchun bizlarga bu uncha qiyinchilik berak ko'p o'rga yo'q. Yana nima ish qilinishi kerak? Masalan, ko'proq afg'on tijorlarini o'zlariga jalb qilish uchun qanaqa suhulatlarni ketirish kerak deysiz? Bu yerda bitta problem bor. Hozir O'zbekiston davlati biz shularni agarchi peshniyod ham qildik O'toqoy tijorat Mazor Sharifdan, lekin bularni bir ko'pini hal qildi. Bizni masalan real taksi vagon masalan Dimrijga keladi vagonlar, vagonlar xatti orqasida qoladi, biz Dimrij beramiz. Mana shu hozir eng bir problem shu. Biz atom buni ham peshnod qildik, muntazirmizki shoyda shular ham hal bo'lsa. Masalan bizni yuklarimiz keladi, boyat gumrikka kirgandan so'ng 3 kundan so'ng biz boyat taksi vagon bersak, ammo xatti orqasidan qolsa bizdan taksi oladi. Mana shu taksilarni biz xohish qilamizki, shular masalan biz gumrikka kirmay Saraktustiga biz taksi bera olmaymiz ki Saraktustiga. Rel Saraktustiga ta'qif qiladi, ammo biz taksi biz u taksi bera olmaymiz. U bizga jabr degan bo'lsak bo'ladi. Uning uchun bu qiyinchiliklarni o'tadan ko'tarsa deb o'ylaymiz inshaalloh ki buni ham mumkinki hal bo'lsa eng yaqin zamonda. Mana siz o'zingiz endi O'zbekistonda ham yashagansiz, mana Afg'onistondan kelib qaytishingiz bor. Sizga endi ham tijorat sohasi bilan shug'ullanasiz, endi chet el davlatlarida ham yashaysiz. Sizga kelgan suhulat nimasi so'nggi vaqtlarda? Oxirgi 2 yilga O'zbekiston davlati juda ko'p suhulatlar keltirgan. Xalqaro tijorat, xo'sh, sayohat bularga ko'p qulayliklar keltirgan. O'zbekiston hukumati g'arbdagi davlatlarni pasportiga ega bo'lgan kishilarga vizani olib tashlagan. Mana shu qanaqa osonliklarni keltirgan. Ko'plar hattoki masalan O'zbekistonga kelib, keyin shu Afg'oniston shimoliga o'tadilar. Shuni aytib bersangiz, masalan, oldin bilan muqoyisa qilsangiz. Bu juda ko'p yaxshi qulay nima edi? O'zbekiston davlati necha bir mamlakatlarga vizalarni olib tashlagan. Hech qanday problem yo'q, keldik, qo'ndik, borib yashadik, yana chiqdik. Kelsak, bir oyga bebalol yashashimiz mumkin. Ya'ni bu sabab bo'lganmi ko'proq masalan g'arbda yashayotgan odamlar to'g'ridan-to'g'ri masalan Afg'oniston shimoliga yetish uchun bu yo'ldan ham kelsalar, buni yaxshiligi nimada? Yaxshiligi amniyat bo'yicha yaxshi, qulay, arzonlik. Yana sayyohlik masalasiga keldik. U sohadan ham yana odamlar ko'p kelyapti, lekin ularni ko'proq aytadigan gapi buki, yana ham silliqlar bo'lish uchun ko'proq uchoqlar kelishi kerak deb aytilyapti. Masalan, ko'proq suhulatlar bo'lishi kerak. Bu sohada siz ham odamlarni uchratganmisiz? Bizning o'zimizni mutaxassislarimiz bor. Shu nuqtani sizga aytib o'tsam-ku, O'zbekiston davlati ancha qulayliklar olib kelib bo'lgan. Masalan, Germaniyaga yashirilgan Afg'onistonlik fuqarolarimiz hozirda esa bedun viza Toshkentga kelib qo'nyapti. Toshkentdan Afg'onistondagi bo'lgan qarindoshlarini esa chaqirib, da'vatnoma bilan, qonuniy yo'llar bilan bular Afg'onistondan borib, Toshkentda bemalol ko'rishib, masalan, Germaniyaga bo'lgan afg'onlarimiz Afg'onistonga kela olmasdi-da. Ana endi esa Afg'onistondan ham qarindoshlari, masalan, akasi yo ukasi, onasi, otasi bo'lsa, kim bo'lsa ham hozir Toshkentda borib, Toshkentda 15 kun bir oy bir-birini ko'rishib, didordan to'yib, yana esa qaytib Germaniya pasporti bor afg'onlarimiz, past afg'on Germaniya ketyapti-da, Afg'onistonda bo'lgan qarindoshlari qaytib yana Afg'onistonga kelib xursand minnatdorchiligini bildirayapti o'zidan. Xayriton ko'prigidan maxsus guzorishida. Endi BBC da sport xabarlari. Ingliston oliy ligasida hozirda 2-chi o'rinda bo'lgan Manchester City bugun Sheffield Unitedga qarshi maydonga tushadi. Hozirda Manchester City ro'yxat boshida bo'lgan Liverpooldan 16 point farq bilan orqada. Sheffield esa 7-chi o'rinda. Shuningdek, bugun Chelsea Arsenal bilan o'ynaydi. Tennis bo'yicha Australian Open birinchiligida jahonda birinchi o'yinchi bo'lgan Rafael Nadal ikkinchi bosqichga chiqdi. U boliviyalik Hugo Delinni yutgan. Siz BBC yangiliklar bilan internetdagi sahifamiz va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olishingiz mumkin. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga o'z bo'ling va bizni u yerdan kuzatib boring. BBC'ning yangi shakldagi 15 daqiqalik ilk ko'rsatuvi o'z nihoyasiga yetdi. Ertangi ko'rsatuvimizga qadar xayr, omon bo'linglar.